Foydası bo'yicha ko'p qavatli xonadonlar yoniga bolalar o'yingohi qurilishi kerak. Ammo hozir sizga ko'rsatadigan uylar yoniga o'yingoh va o'rindiqlar o'rnatilishi uchun fuqarolar naqd 45 yil kutdilar. Bolaligi o'tganlarning sochiga hozir oq tushdi. Men emas, bolam. Bolam katta bo'ldi. Nabiram o'ynasin deb aholi hamon harakatda. Farg'ona shahridagi Mehribonlik mahalla fuqarolar yig'ini, Qo'qon ko'chasidagi ko'p qavatli uylarda yashovchilarning farzandlari boshqa hududdagi o'yingohlarga borib o'ynaydilar. Sababi bu uylar yoniga 45 yildirki hech qanday bolalar o'yingohi qurilmagan. Umuman bolalar maydonchasi bo'lmagan. Men kelajak bolalarimizga jon kuydirib, aholiga, qariyalarga 40 yil, 45 yil ishlab uyda o'tirgan odamlarga bunday chiqib bag'rini yozib o'tiradigan, dam oladigan joy yo'q birinchidan. Ikkinchidan o'yingoh yo'q bolalarimiz uchun. Bizi kelajak-ku bu. Ularning kelajagi nima bo'ladi? O'yingoh bo'lmasa, dam oladigan joy bo'lmasa. Mana bu bo'sh turgan manzilga o'yingoh qurilsa bo'lardi deydi shu yerdagilar. Belgilanmagan manzillardan bolalar o'ynagani sabab turli ko'ngilsizliklar kelib chiqyapti. Yo'lda ochib, yo'lda bag'dan qilib yosh bolalar chiqqanda mashinalar o'tyapti, urib ketdi karaskalarni. Yo'lda obshi bag'dan ochib o'rayasak, betonlik stollardan qo'ysak, domdagilar mazza qilib o'tiradi yozda. Sharoit yomon, yaxshi emas. Ota-onalar farzandlarini xavfsizligidan xavotirda. Shu sababli ko'chaga chiqarmay uyda ushlab o'tirishga majburlar. Ammo ko'p qavatli uyda bolalarni qanday ushlab o'tirish mumkin? Faktiki uydan chiqishmaydi, chunki o'ynagani joyi yo'q, hech qanaqa sharoit yo'q bolalar uchun. Na pesochnica bor, na nimalar bor, besedkalar bor, na gorkalar bor bolalar uchun. Umuman uydan chiqishmaydi. Biz nima qiladigan bo'lsak, o'ynatadigan bo'lsak, boshqa mahallalarga borib o'ynatib kelamiz. Aytda hamma sharoitlar bor. Bizda ko'ryapsiz, mana hech qanaqa sharoit yo'q bitta. Boshqa mahalladagilarga havas qilamkansizlar ta'lim. Juda havasimiz keladi. So'rovlar qilingan boshqa mahallalarda bolalar uchun hamma sharoitlar yaratilgan, lekin bizda shu sharoitlar yo'q hozircha. Nimaga bilmadim, hech qanaqa ish olib borilmayapti mahalla orqasidan. İkita nevaram var, ular katta bo'ldi ular. Hozir mana yana ikkita kichkina nevaram var. Ularni olib chiqib bir bunday aylantirib, u bu qilamansiz, mana trotuarlarda yura olmaysiz. Trotuarda endi bola ham o'ynashki tor. Ikkinchidan endi mashinalar ko'p. Ha shunga shu maydoncha qilib berishsa yaxshi bo'lardi bizga. Mana bolalarimiz chiqib bemalol o'ynab, mana qishmi, yozmi, mana bahor kuzlarida ayniqsa ko'proq ko'chaga olib chiqiz. Mana hozirgi mana quyoshli kunlarda olib chiqsangiz chang. Chaynan o'zi hozir ko'ryapsiz, rosa kasallik ko'p. Ha shuning uchun shuni chiroyli bir maydoncha qilib bersa, bolalarimiz ham bunday chiqib, o'ynab, bunday dam olib, hali mashina kelib qolmasin, boshqa bo'lmasin, demasin deng. Bu ko'p qavatli xonadonlarda qariyalar, imkoniyati cheklangan shaxslar istiqomat qiladilar. Bir manzilga to'planib, suhbatlashib o'tiraylik desalar, ayonchilar ham qurilmagan yoki o'rindiqlar. Shetga ko'chib kirganimdan beri bir usloviyada yaxshi narsasi izbedi bo'lgani yo'q. Mana qari kampirlar chiqay deymiz, o'tiramiz deymiz, usloviya yo'q. Bir yoqqa boraylik, sog'lig'i yo'q. Вот у нас есть место, но несколько лет мы ждем, когда нам построят площадку. Никто не обращает внимания, поэтому обратились к вам. Yomg'irlar yoqqanda ko'chaga chiqqani mana boshqa joylarda bor, bizda yo'qda. Ko'chaga chiqa olmayman. Haligi ashina ta'siridan qon aylanishimiz yaxshi bo'lmayapti. Endi mana ko'chaga kechpay chiqaman. Endi hasam olib yuraman, mashinaning ovozi ta'sir qiladi. Xullas bizga mana shunaqa joyga besedka qilib, biz ham bir dam olib o'tiradigan, hali yomg'ir yoqqanda foydasi bo'lar ekan-ku. O'shaning uchun yomg'ir yoqqanda ayni boshimni nimadan chiqarib olaman? Aynidan. Hech bo'lmasam nafasimni olay, toza havo olay deb. Chiqa olmaymiz-da, aytgan o'tiradigan joy ham yo'q. Shu yerda yashaydigan aholi mahalla fuqarolar yig'ini raisiga bir necha marotaba bu yerni obod qilish, manzarali daraxtlar ekish tashabbusi bilan chiqqan. Men tashabbusim daraxt ekkanman, archa ekkanman, ariqlar chuqurlaganman. Shutga men shetlarga daraxt ekib necha marta murojaat qildim. Kelishmaydi, texnika kerak, bir o'zimga qiyin. 100 ta archa ekmoqchi edim yana. O'z murojaatlarini bitib hali u tashkilotga, hali bu tashkilotga yugurgan fuqarolar murojaati hal etilmayapti yoki rahbarlar e'tibor qaratmayapti. Agarda murojaat mas'uliyatli insonlarga yetib borganida, bu yerga taxminan 10 yil avval bolalar o'yingohi qurilgan bo'lardi.
Endi biz hareket qilyapmiz, mana shirkatimiz raisi ham ko'p anaqa qiladi, hareket qiladi. Endi buni endi bitta o'zimizdan chiqmaydi-da, qolgan mana nimalar aytmoqchi, tashkilot bormi, mana qanaqadir idoralar bormi? Shular bizga yordam bersa, shu biz mana oldilarimizda mana chiroyli bo'l, o'zingiz ko'ryapsiz mana. Toshliqdan boshqa joy yo'q mana bular aytmoqchi. Bunday chiroyli domimiz ham oldi chiroyli bo'lib, bunday ayollar chiqsa ham bir pas o'tirib, gaplashib. Deputatimizga murojaat qilganman. Sektor nimasiga prokuratur sektoriga yozma ravishda murojaat qilganman. Hokimiyatga yozma ravishda sayyorlamada hech qanaqa natija bo'lmagandan keyin oxiri pichoq suvga yetdi, sizlarga majbur bo'ldim murojaat qilgan. Men o'zim uchun emas, men aholi uchun, xalq uchun o'ylayapman. Mas'ullarni manzilga chaqirdik. Farg'ona shahar qurilish uy-joy kommunal xo'jaligi bo'lim boshlig'i vaqti yo'qligi sabab biz bilan uchrasha olmasligini aytdi. Mahalla fuqarolar yig'ini raisi ham hozirda davolanishda. Nihoyat hokim yordamchisi yetib keldi. Prezident 408-chi qarori asosida mahallamizning 3-chi etapiga 4 dona jetski plashatkalar mo'jallangan. O'sha 3-chi etapi kelganida, xudo xolasi 2024 yilda keladi. 3-chi etapida mana shu jetski plashatka qurish rejalashtirganmiz. 4 ta jetski plashatka loyihasi berilgan, to'ralasini rejalashtiramiz. Endi rejamiz bo'yicha bittasi shu yerda mo'jallangan. Qolgan 3-tasi boshqa hudud joylarda mo'jallangan. Endi bittasini xudo xolasi chetga quramiz. Demak, 408-da 3-chi bosqichda 3-chi bosqichda o'yingoh bo'lishi mumkin. Xudo xolasi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 408-chi qaroriga muvofiq 3-chi bosqichda bu yerda bolalar o'yingohi bo'ladi. Hokim yordamchisining so'zlariga qaraganda 2024 yilning 3-chi oragida amalga oshirilishi mumkin. Ahror Ziyodov, Safar Ismoilov, Obyektiv informatsion tahliliy dastur uchun.